Aka, Sparkni tozasidan so'rovdingizmi? Пробег i ham oz bo'lsin. Narxi Matizni narxida bo'lsin deyapsizmi? Mana shu mashinani bitta ko'ring. Videoda ko'rishdan oldin bitta layk bosib qo'yish esdan chiqmasin, akam. Mashina 2012-yil ishlab chiqarilgan, kraskasi ikkita joyida пятно si bor xolos. 290 ming kilometr yurgan, metan, 4 ta ballon, akkumulyatorlari yangi, чехол poliklari bor. Holati chiroyli holatdagi, ideal holatdagi Spark mashinamiz. Narxi 4800 kami bor.